I've been around the Everglades my entire life. My father used to drive airboats with a couple of his buddies back in the 60s, 70s. Umrum Everglades'da o'tdi. Otam do'stlari bilan ushbu qo'riqxonada 60-chi, 70-chi, 80-chi yillarda qayiqda kezgan. Men ham baliq oviga ergashardim, timsohlarni ko'rardim. 7 yil avval qayiq turlariga boshchilik qildim. 3 yil avval o'z biznesimni boshladim. Bu yerda ekanim Xudoning marhamati. Bu go'zal maskan qalbimda maxsus o'ringa ega deydi tadbirkor qayiqchi Morris Cullen. A lot of people actually think the Florida Everglades is, you know, marsh, wetland. Ko'pchilik Everglades'ni botqoq yer deb biladi. Aslida u dunyoning eng sekin oqadigan daryosi. Bu yerda yashagan tub aholi ham unga o't-o'lanlar daryosi deb nom bergan. Chunki atrofdagi o'tlar botqoqlikning aksariyat hududini ham egallagan. Biroq ular tashqaridagi o'tloqlardan biroz past joylashgan. Suv esa kuniga 30 metrga ilgarilaydi xolos. Morning. So the majority of our vegetation around us, this is all lily pads out here. Bu hududdagi aksariyat o'simliklar yashil va qizil nilufar barglaridan iborat. Bular bir ildizdan o'sgan sariq gullar. Chap tarafdagi siyohrang gullarni siyohrang nilufarlar ham deb atashadi. Ular suv sathidan 45 santimetr ko'tarilib turadi. Mana bu mevali daraxt. Hovuz olmasi yoki timsoh olmasi nomini olgan. Mevasi to'kilganda suv uzra hosil bo'lgan tebranish timsohlar diqqatini tortadi. Ayrim timsohlar mevani topib yeydi. Qiziqib mazasini totib ko'radi. I started running airboat tours. Qayiq sayohatlarini boshqarishni boshlaganimda bu mening doimiy qismatim ekanini his qilganman. Turli darajadagi ko'plab odamlar bilan muloqot qilaman. Qayig'imning sir asrorlarini yaxshi bilaman. Xuddi shu o'tloqlarni bilganimdek. Know a lot about the wildlife at the end of the day and all the animals out here and vegetation and water and the Everglades has always fascinated me. Bu yerda yovvoyi tabiat, jonivorlar, o'simliklar va suvni o'rgandim. Everglades hamisha meni rom etgan. O'z biznesimni ochishga dalda bo'lgan. Bu bir inoyat. Everglades mening o'z uyim deydi Cullen. The Everglades is my home. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.